Uning 2 ertagi bo'lardi. Biri o'ziniki bo'lib, uni hech kim bilmasdi. İkincisini ise babası sözlab bergandi. Keyin birortasi ham qolmadi. Gap shu xususda. Koşanı boşlarınca kurtarmazsan, sekin asta, maramımı lan gapırsalarin bu meydim ha? Bana bak abdestanı kara ya. Kanı kanı, nabat bilen gapırınlar. Bana şu ruhal ne iş bildiredi? Otsun. Vay vay, ne şey kımmat? Oğacan, bana bu koylakçı. Herhangi ünçeli giyme teken. Fonteylerinde bir tüyün yolu, yana tüyanı kişini kurmak gibi öyle sellere. Senlerini biron bir narsa oladigan turqularing yo'q. Otangni narxini so'rasang, biz nima qilaylik, bolam? Sal tur. Oqajon, oqajon, mana bu ko'ylakchi? 40 so'm. Bu shaharli oliftalariga yarashadi. Seni Saidahmadinga bunisi yoqmasa. To'g'ri aytasiz. Voy, qanaqasi yoqarkin sizni yeringizga? Ana unisi yoqsa kerak, lekin bizni cho'ntagimizga to'g'ri kelmaydi, bolam. Bari bir, men oras qildan ruxsatsiz hech narsa ola olmayman. Ve bu yerlaring qayerda o'zi? İş bilan shaharga ketishgan. Sen bizdan o'pkalama, bolam. Ayollarimizda ayollar. Shuncha yo'lga ot xalak, arava xalak kelganimga ashinyapman. Shishangizdan ikkita bering. Beki? Pul berib janjal sotib olmoqchimisan? Ay toba. Ay beki. O'zim bilaman. Battar bo'l bo'lmasa. Voy, boshqa hech narsa olmaysizlarmi? Ha, yo'q. Voy, tinimiz kamroq, endi nima qilamiz? Shu ham sog'da bo'ldi-yu. Iye. Ho, shalpon quloq. Beri kechi. Kelaver, uyalma. Xo'sh. Kim o'g'lisan? Biror narsa olmoqchimisan? Oladigan bo'lsang, tezroq ola qol. Bo'lmasam, hozir do'kon dastgohimni yopaman-u ketaman. U. Mulla jiringdan. Pul muldan bormi? Yo'q. Puling bo'lsa kerak. Bu yerdagilarning hammasi puldor odamlar bo'lsa ham, o'zini kambag'al qilib ko'rsatishadi. Ana u cho'ntagindagi narsa pul emasmi? Yo'q. Ha, demak pullaring tushib qopti-da. Ana u o'ynagan joylaringni qarab chiq. Balkim topilib qolar. Menga qara. Kim o'g'li bo'lasan? Mo'min otani navarasimi? Ha.
Hali mo'min otani navarasi bo'laman degin. Bu onang qayerda onang? Onang o'zi haqida hech xabar bermaydimi? Yo'q. O'zi bilasanmi onangni? Otangni chi? Otangni ham bilmaysanmi? Qanaqasi bo'ldi o'zi og'ayni? Otangni bilmasang, onangni tanimasang. Bu dünyanın işleri o'zi shunaqa. Kel qo'y, parvo qilma. Ma, mana bu konfetni ol. Ol, ol. Meni yo'ldan qoldirma, ishim jadal. Ol, ol. Voy. Rahmat. Rahmat amaki. Bobo. Qaray, amakim berdilar. Nirg'osi. Assalomu alaykum, boy bova. Va alaykum assalom. Keling otam. Qalay, sog'-salomat yuribsanmi? Rahmat. Karvon esanoma yetib keldimi? Ey, savdo sotig'i qalay? Baror topdimi? Ko'rishmaganimizga ham 1000 yil bo'ldi shekilligu. Qadaminga hasanot. Karvon ku esanomona. Ammo lekin avtofurgonni ko'rib qolgiday bo'lsalaring, Azroildan joningni olib qochganday o'zlaringni undan olib qochasizlar. Bir dunyo mol olib kelsam ham, bittang bir tiyin chiqarmaysanlar. Endi aybga buyurma do'stim. Kelishini bilganda hech kim hech haqqi ketmasdi. Pul bo'lmasa na chora? Kuzda qarishgani pullasak. Qo'ysaychi bunaqangi safsatalarni. Voy, men sizlarga o'xshagan qurumsoq boylarni juda ko'pini ko'rganman. Axir tog'da yashasalaring, yer ham, yem xashak ham mo'l ko'l bo'lsa. Voy, mana bu atrofdagi o'rmonni yo chek-chegarasi bo'lmasa. Mana shu choy ko'rpa bilan, mana bu tikuv mashinasini ola qoling, o'zi bitta qolgan. Menda azbaroyim, menda bunaqa pul yo'q. Xasislik ham evi bilan-da, ota. Shuncha pulni yig'ib, nima? O'zingiz bilan billa go'ringizga olib ketasizmi? Yo'q dedim-ku, yo'q. Agar yolg'on gapirsam, shohli ona bo'g'ursin. Nima, nima? Shohli ona bo'g'i? Shohli ona bo'g'ursinmiş. Siz bilan tortishib o'tirishdan menga nima foyda? Hayotdan. O'zi bu yerga bekorga kelgan ekanman. Otaxon? Bu aytmoqchi anovi nachalnik ko'rinmaydi? O'rozqul qayerda O'rozqul? Kallang saqarlab oqsoqqa qarab ketuvdi. Cho'ponlarda ishi bormish. Ulfatchilik qilib yurgan bo'lsa kerak. Balki. Xafa bo'lma do'stim. Mana kuzda kartochkani pullasak. Voy, kuzgacha hali ancha vaqt bor. Otam, men qarang. Keling, hech bo'lmasa mana shu portfelni ola qoling. Navoriyiz ham hademay maktabga borsa kerak. Hozir o'zi nechaga kirdi? Gaping rost. Men xayolimga ham kelmabdi. Berga, berga Nurqoz, berga, berga. Voy. Meni esimdan chiqib yozibdi. O'zim ham senga portfel olib bermoqchi yurdim. Mana bu portfelni makka mushla shalpon quloq. O'qib mulla bo'lgan. Bo'lmasa mana bu buvangga o'xshab umrbod tog'i toshlarda qolib ketasan. O'qiydi, amaksi o'qiydi. Juda, juda zikni o'tkir bola. Yaxshi bola ekan, yaxshi bola ekan. Xo'p, mayli, xayr bo'lmasam, otaxon. Xo'p, xo'p, salomat bo'l. Xo'p, salomat bo'l. Maktabga boraman? Ha. O'qiymanmi? O'qiysan. Voy. Mina.
Maktabga boraman. O'qiyman. Rahmat bobojon. Ure! Qarab qo'ying. Voy bo. Men maktabga boraman, o'qiyman. Maro bo'lsin, maro bo'lsin. Voy. Gurjavol opa. Ey, Gurjavol opa. Voy, buyoqqa qaray, buyoqqa qaray. Nima deysan, Nurg'ozi? Mendichi. Maktabga boraman, o'qiyman. Voy, qanaqani? Voy bo. Bulicha Gurjavol opa. Bobo berdilar. Yaxshimi? Qulli bo'lsin, qulli bo'lsin. Qulli. Ma, ishla. Menga qara. Ha, bizdan ko'ra boboying durusroq chiqib qoldilar-ku, ha? Durad, durad. Voy, bo'ldi. Yer mashinalar durad, kiram, ketdik. Kim biladi deysan? U bizdan durusroqmi, yo'qmi? Beke. Bolayim bo'lganda O'rasqul ham balki boshqacha bo'larmidi. O'z bolang bo'lmaganda keyin qiyin. Bolayini bolasi bo'lmasa-chi, undan ham qiyinroq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy belimay. Voy belimay. Bolani-ku bola deysan. Ammo mo'ysafti odam shunaqa qilib o'tirsa nima deysan? Senga nima zarur keldi, shuncha toshni tashish? Yegizib, ichkizib yurganing kamlik qildimi? Nima keragi bor bolani shuncha erkalatishni? Bujon, ha bola bechora yolg'iz bo'lsa, birga o'ynaydigan yosh jo'ralari bo'lmasa, ha hech bo'lmasa cho'milsin axir. Daryoni ketida bo'plab hovucha yasab berdim. Endi qo'rqmasdan bemalol cho'milaveradi. Juda ham yaxshi qipsizda. Oxir va xayr bo'lsin. Shu cho'milmasa bo'lmasa ekanmi? Shart ekanmi daryoda cho'milish? Suv oqizib ketsa o'zidan ko'rsin. Orqasidan yugurish zarli keptimi menga? O'lsam ham yugurmayman. Ota-onasi kerak bo'lmagan bola menga kerakmi? Bo'ldi endi. O'zim o'lgudan charchadim. Battar bo'l. Endi kechasi bilan yo'talib chiqadi. Maktabimizga qaraylik. Bobomichi, bobomi durbinga uncha o'xshilari yo'q. O'z ko'zimdan qolmayin dedilar. Shuning uchun bu durbinni menga hadya qildilar. Ha, mana eshikdagi qulfga qara. Shu qadar kattaki. Ha? Eshik nari yog'ida nima bor ekan deysanmi? U yerdachi. Bu yerda kichkintoylar o'qiydi. Mana menga o'xshagan. Kattalar esa
Savxozda maktab internetga borishadi. Shunaqa. Ey vart ferjo, kim mashina mashina o'ynaymiz, ha? Sen qarab tur, xo'p. Bu yerda nima qilib o'tiribsan? Nima? Portfelimga hamma joyni tanishtirib o'tiribman. Portfelimni qara, bobom olib berdilar. Endichi, endi men maktabga boraman, o'qiyman. Voy! O'zi bu sal anqoqroq edi. Endi sen jib bilimdon bo'lasan shekilli, ha? Ve qarib portfelini ko'rsat-chi. Voy, voy! Ya mana qara. Zo'r bu, ha? Qaysi maktabga borasan? Maktabing o'zi qayerda ekan? Qaysi maktabga borardim? Ha, o'sha ferma qoshida maktabga boraman-da. Voy, voy! Hali bu iliq soyga boraman degin? A bu maktabing o'z tog'ni nariyog'ida-yu, ha? Eng kami 5 chaqirim keladi-yu. Ya, babam o'zim olib borib, o'zim olib kelaman deydilar. Xudoni bergan kuni olib borib, olib kelar ekanlar. Bu cholni sal miyasi aynib qopti. Aytgin, cholam sen bilan o'sha maktabga kira qolsin. Sen bilan bir partada o'tirib, savodini chiqarib, mulla bo'lib qolar. Bo'ldi, hazillashdim. Voy-voy, shunga shunchalikmi? Bo'ldi. Portfelingni qara. Portfeling o'g'limda yo'q portfel bo'lsa. O'zing kimsan? Mo'min chaqqonning nevarasi bo'lsang. Mo'min chaqqonning nevarasi. Sen undan xafa bo'lma, xo'pmi? Sen uning gapiga quloq solma. Bobom yaxshi odamlar. Nima? Chaqqon deb laqab qo'yishgan bo'lsa yomon bo'lar ekan-mi? Bunaqa bobochi. Olamda yo'q. Bobolarning eng sarasi. O'z ismlariga munosib, mo'min, qobil bo'lganlar uchun hamma ularni kalaki qiladi. Faqat sen xafa bo'lma. Xo'p. Voy! Uroz qulam aka. Men bundan juda ham qo'rqaman. Ke portfeljon kelamiz, bekinamiz. Ya. Qayerga yo'qoldi bolasi tushmagur, ha? Hozirgina shu yerda edi. Uroz qulam aka. Ey. Ey, kasofat. O'takamni yora yuboray deding-ku, ha? Nima qilib yuribsan bu yerda, ha? Uroz qulam aka. Portfelimni qarang, bobom olib berdilar. Mana. Bo'pti. Menchi endi maktabga boraman, o'qiyman. Bo'pti. Bor, o'yna. Eh, onangni. Voy. Sen unda olib kelaman. Bu jazirama suqdi, balkim bosh og'riyotgandir. Ke yaxshisi. Oq kemaga qaraylik. Kemadimikin, ha? Bilasanmi? Bilasanmi men dadam kim? Meni dadam. Men dadam issiq ko'lda yuradilar. Men baliqqa aylanmoqchiman. Hamma joyim. Badanim ham, dumim ham, qanotlarim ham. Hammasi baliqnikidek bo'lsin-u. Faqat kallam qolsa bas. Qovara. Daryo bo'yida-chi? Bobom menga hovuzcha yasab qo'yibdilar. Ana o'sha hovuzchada cho'milib turib, baliq qaylardim qolardim. Keyin bir sakrab hovuzchadan daryoga otilardim-da. Shiddat bilan pishqirib oqayotgan daryoning oqimiga qarab suzib ketardim.
yoldan süzüp ketayotganda. Voy. Qo'llarimda qanotlarim bobomga silkitib. Hayır bobo. Men tezda, tezda qaytaman deb qichqirardim. Enam, Beke xola bo'lsa, Guljabola opa bo'lsa, angrayib qarab qolishardi. Men ularga ko'rishguncha hayır. Men siz ko'lga oq kema tomonga suzib ketdim. U yerda matros dadam bor deyman-u. Issiq ko'l to'lqinlaridan sakrab-sakrab suzib ketaman. Lop etib qarshimdan oq kema chiqib qoladi. Salom oq kema! Bu menman! Salom dada! Bu men. Men sizni o'g'lingizman deyman. Men sizni o'g'lingiz bo'laman. Men sizni diydoringizni ko'rish uchun oldingizga suzib keldim deyman. Dada? Ya, sen qanaqasiga menga o'g'il bo'lasan? Axir sen yarim baliq, yarim odamsan-ku deydi. Men bo'lsam, dadajon. Jon dada. Siz meni kemangizga oling. Ola qoling. Jon dada, ola qoling deyman. Dadam bo'lsa, tur tashlab meni kemaga tortib oladilar. Voy bolam. Voy bolam, senmisan deb. Mahkam. Quchoqlab oladilar. Keyin dadam bilan birga kemada suzamiz. Va men dadamga bobom bilan qanday qilib yashaganimni gapirib beraman. Voy! Voy qurg'ur buzoq! Enam ko'ylagini huzur qilib yamlayapti-ku. Qoch! Ishlayapti, qoch sen-chi! Voy! Basiq, tishlab o'di! Tishlab! Voy, hammasi tamom bo'ldi! Tamom! Voy harom qotil! Chop! Harom kina qotil! Shoshma! Shoshma! Hali qo'limga tushasan! Oy boboyni sodir qilib o'tiradigan anoy yo'q! Uy, yashama gur! Qo'limga tushasan! Savolgina qolsin o'sha durbin! Uni yo'qotdim ming marotaba aytdim. Xudoyo, xudovonda o'sha kemaga o'tsin. Yer yuzsin o'sha kemani. Yer yuzsin. Nimaga? O'sha parfelga yopishgan. O'shani xotin qilib ola qolsin. Biz ham qalindan qutiramiz. Xudoyo, yer yuzsin, o'tsin. Nimajon? Nima gap? Tinchlikmi o'zi? Mana ko'r. Jiyanini qilib qo'ygan qilig'ini ko'r, ko'ynayni bir burnidan qilib tashlabdi. Buzoqqa yamlatdi, yer yuzsin. Qo'ying, yanajon, qo'ying. O'zingizni bosing. Bolada, bola. Yori jo'ralari bo'lmasa, o'ynaydigan o'rtoqlari bo'lmasa, birdan bir ovunchog'i shu portfel bilan durbin ekan. Shunga shunchami? Qo'ying, yanajon, qo'ying. Sen menga aql o'rgatma. Avval o'zing tug'ib ko'r. Undan keyin bola o'stirish qanchalik mushkul ekanligini bilib olasan. Tog'da unga pishirib qo'yibdimi? Buzoqni bog'lagin desang vaqti yo'q. Toqqa chiqib chor atrofga qarab o'tirishga vaqt topadi, a? Kimning yo'lini poylaydi? Seni yo'lingmi? Yoki tug'ishga tug'ib, dom beraksiz ketgan ota-onasining yo'linimi? Sen tunsa, buni tushunmaysan. Bilishni ham istamaysan, bilmaysan ham. Tilib bordi paysayverasan. Sen yosiman kampir. O'zing nechta bola tug'ding, o'stirding.
Oğru nima bo'lding o'zing? Nima bo'lding? Nima bo'lding? Hali menga shunaqa dedik-ba? Hali meni asl nasabimni so'rashyapsanmi? Bujon, so'rayapsanmi? Bujon, o'zingizni bosing. Voy. Bujon bo'ldi. Voy, bujon. Voy. Bujon, o'zingizni bosing. Senga nechchi marotaba aytdim, aralashma, aralashma deyman. Qo'y bir-birini go'shtiyasan. Qo'yga. Voy, shor peshana bo'lmasam. Hali men beshta bolaning onasi bilan o'tirardim. Kızım oku korası. Yakka uyakana 18 yaşar oğlum. Uruşta nabut bu mekende. Mihrivan çalık nem teğer. Koy sürüde. Kırkaradan kışta katıp kamagende. Ben bana şu topar adamlar arası oturar mıydım? Ben sen yavaş egen. Tumsamam mı ha? Ha? Vay bir senen çorpamasa. Ben seni oğuzlar atayım omurunu paytavasını yuva oturar mıydım? Vay bir peşene. Ne bu şeyini karakamasın? Vay da bir senen çorpamasın. Vay. Oy çor. Kayakka. Ha? Yine keltale yaptı ki. Oşka katık böyle verme. Eri hatun nurişi de kramalı kuşu. Ursa uğrar, hatun nuruptu da sen gelme. Kızım ki vahır. Davar koşunu böyle bir yaşamagen indi. Zara da yaşasa, ne maklardın? Ha? Her gel at minip gelip, onu acilatıp getar mıydın? Menge kara, seni tüşür tümse kızını. Bundan böyle kim hatun kılıp alardı? Ha? Kolayına ne makiledi? Eğer beni vursa şunçalı alam kılmasıdı. Seni kolinden ne mekeledi? İstasam bir pasta hemen işten haydayman dedi orasıkul. Nema bosa hem ubaçlık. Yaksı, baladan ihtiyat bul. Cüda erkeletip yubardın. Kançalık süyme barbel el bulmaydı. Yetti yatlı güçe koladı. Nega endi ne varam menga yetti yot bo'lsin. Yetti yot. Senga yetti yot. Yetti yot. Jalaqa. Sen qisirsan. Qisir. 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 Xudo havo ko'rmasa. Men nima qilay? Nima qilay? Boshqa ayollar qo'y qo'zilagandek tursa-yu, meni bir tanoqqa zor qilib yaratgan bo'lsa, men nima qilay? Ur, ur, birato'la o'ldirib qo'ya qol! Hatta kol berib ko'rishga jirkanadigan odamni ham bir emas. Bir nechta farzandi bor. Hatta sirkalab yotadi. O'shalardan meni nimam kam? Yoki martabam pastmi? Yo'q. Xudoga shukr. Shunday kattakon o'rmonni kattakon mutasaddisi bo'laman. Yo ko'chama ko'cha sanqib yurgan daydi zotmanmi? Axir lo'liga ham xudo lo'li bochcha bergan-ku, ha? Nima? Meni asli nasabi noma'lum. Oyoq osti bo'lib yurgan biror kimsamidim? O'zimga yarasha obro'yim bor. Qayerga bormay izzat, hurmat joyida. Tengdoshlarim. Tengdoshlarim farzandlarini to'y tomoshasini ko'rsa-yu, men shu damgacha bitta
bitti tırnağa zar bulup yürsem. Adam bulup da yerge bardım. Bu kısır sigırını korsatmakan çayım kalmadı. Anayın da alıp barıp bopman. Ketsin! Dört tabanı kıble ketsin! Ketsin! Sen gelsin ne makalarken. Acar geri barımdan şülak olup kalsam. Bu bat kara kızımın halini mi geçerken. Eh bekey. Bekey günahım. Bekey. Kaysi yüz bilen bu aramız. Haması gibi ve yüzpaz buzokça sebep. Sen hem günahkar sen Durbin. Yur yur. Ah kemeki karayımız deyip hamişe men orşu tomange sudureysen. Sen hem günahsız emezsen. Partiyelcan. Ha inamı kor değil mi? Yendi önce gap okturup oladı mı? Oy. Hamma denem babam bir çarege kıyın. Peki halam giyem asanlı bu mekaldı. Bechoraning boshdan kaltak tushmaydi. Sho'rlikni har kuni urgan. Voy, hayot nega bunaqa ekan? Ah, Xudoyam istagan odamiga bola bersa-yu, istamaganiga bermasa bo'lmasa ekanmi? Bobom Orasqulga hech qachon bir nima demaydilar. Nega? Voy, nega kechirish kerak ekan? Orasqul yaramas, bo'lmag'ur odam-ku. Orasqulga o'xshagan odamlarni daryoga borib oqizib yuborish hech kim bu xayoliga kelmaydi. Voy. Mashinalar. Voy. Voy. Senga nima bo'ldi? O'zim shunday. Dadangni sog'indingmi? Shoshma. Sen mubim boboning nevarasisan-a? Ha. Bug'boy avlodidan. Men ham bug'boy avlodidanman. Bilasanmi? Mana bu ketayotgan bolalarning hammasi ham bug'boy avlodidan. Hozirgi bug'boy avlodlari birortasi bir-birini tanimaydi. Tarqab ketishgan. Menga qara. Isming nima de seni? Nurg'ozi. Nurg'ozi? Men Qulibek. Qulibek? Ha? Nurg'ozi. Mana bu iznachok senga. Menga? Rahmat Qulibek.
Bilasan Nurg'ozi, seni babang meni yoshlik paytimda juda ko'p ajoyib ertaklar aytib berardi. Meni bobom-a? Ha. Bilasan Nurg'ozi, hozir shosh turman. Bo'lmasam seni mashinamga o'tkizib bir aylantirib kelgan bo'lardim. Xo'p, xayr. Omon bo'l. Ha, aytganday. Bobonga salom aytib qo'y, xo'pmi? Xo'p. Qulibekni ko'rdim deb aytgin. Cho'tboyning o'g'li Qulibek armiyadan qaytib kelib, savxozda shofyor bo'lib ishlayotgan ekan degin, xo'pmi? Xo'p, albatta aytaman. Xo'p, xayr. Xayr, Qulibek. Salomat bo'l. Xayr. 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 Bilasan portfeljon, bobom aytganlardek, xuddi men dadamga o'xsharkanlar. Bobom mengacha har kuni kechasi har xil ertaklarni aytib beradilar. Hammadan ham menga yoqadigani shohtor ona bug'i haqidagi ertak. Issiqko'lda yashaydigan har bir kimsa dedilar bobom, bu ertakni bilish shart, bilmaslik gunohimish. Biz hammamiz shohtor ona bug'i avlodi ekanmiz. Ha? Hozircha. Hozir men senga bobomda eshitganlarni barisini birma-bir sekin gapirib beraman. Xo'pmi? Shunday sekin gapirib beramanki, sendan bo'lak hech kim eshitmaydi. Bobomning gaplariga ko'ra, bular hammasi bo'lgan voqea. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda ulkan muzday daryo bo'yida qirg'iz qabilasi yashar ekan. Daryoning oti Enasoy ekan. Bu daryo juda uzoqqa Sibirga qarab oqib ketar ekan. Agar otliq borsang, 3 yil 3 oy yo'l bosishing kerak ekan. O'sha zamonlarda Enasoy bo'yida turli tuman xalqlar, elatlar yashar ekan. Ularning turmushi nihoyatda mashaqqatli o'tar ekan. Chunki bu xalq bir-biriga hech qachon el bo'lishmagan ekan. Qirg'izlar qabilasi dushmanlar qurshovida qolgan ekan. Hali unisi bostirib kelar ekan, hali bunisi bostirib kelar ekan, mol xollarini haydab ketishar, uylariga o't qo'yishar, odamlarni o'ldirib ketishar ekan. Qo'llariga tushdingmi? Tamom. Albatta qoningni to'kishar ekan. Odamning odamga rahmi kelmas. Inson insonning urug'ini quritar ekan. Zamon ana shunaqa zamon ekan. Mana endi sizlar donalaringiz bo'laman. Sizlar esa menga farzand bo'lasizlar. Men sizlarni odamzod oyoq yetmaydigan yiroq, yiroq ellarga olib ketaman. Qora tog'lar, qalin o'rmonzorlar bag'riga joylashgan issiq ko'lga olib ketaman. O'sha yerda yashaysizlar. Mol-xol qilasizlar, ekin-tikin qilasizlar. Baliq ovlaysizlar. O'sha yerda bir-birlaringga mehribon bo'lib, ko'ngil qo'yib, menga kirib yashaysizlar. Men bo'lsa sizlar bilan, bolalaringiz bilan yashayman. Sizlarning avlodlaringiz hech qachon tillaringizni unutmaydi. Ha-ha.
Xudo, umrlaringizga umr bersin. Bolalar, kimdir kelayotganga o'xshaydi. Bu odamlar ko'p. Odamlar izimizga tushibdi. Bu yerdan ketish kerak. Ketish kerak. Ketish kerak. Mana shu tarzda qiz va o'g'il qirg'iz naslining eng so'nggi vakili sifatida yer yuzining jannat makon issiq ko'lida o'zlariga yangi vatan topdilar. Vaqt tezlik bilan o'tdi. Bola ulg'ayib kamol topdi. Qizaloq balog'atga yetdi. Ular keyin oila qurishdi. O'sha zamonlarda o'rmon ichra sutday oppoq shoxdor bug'lar aylanib yurardi. Ularning husni jamoliga hatto ko'kdagi yulduzlarning ham rashki kelardi. Ularga hech kim tegmas, hech kim daxil qilmasdi. Bug'ini ko'rganda bug'a avloddan tarqalgan qirg'iz egardan tushib unga ta'zim qilardi. Shoxdor ona bug'ini odamlar aziz avliyo deb bilardilar. Bir boy badavlat kishi olamdan o'tguncha shunday bo'lgan edi. To'qlikka sho'xlikdi. U odam olamdan o'tgandan keyin maqtanchoq o'g'illari nima bilandir shuhrat qozonmoqchi bo'lishibdi. Shohdor ona bug'i avlodiga mansub ekanligini ko'z qilish niyatida otasining qabriga bug'i shoxini o'rnatib qo'yishga qaror qilishibdi. Hamma falokat ana shundan boshlanibdi. Shohli ona bug'i avlodining boshiga qora kunlar, cheksiz baxtsizliklar tushibdi. Bug'lardan nom-nishon qolmaydi. Tog'lar huvullab qoladi. Shoxdor ona bug'i odamlardan ixlosi qaytib, tog'ning eng baland cho'qqisiga chiqib, issiq ko'l bilan vidolashadi. Qolgan bolalarni bag'riga bosib, katta dovonning ortiga, boshqa yer, boshqa tog'larga olib ketadi. Shoxdor ona bug'i ketishi oldidan bundan buyon bu yerlarni aslo makon qilmayman debdi. Siz çar. Nima meni o'ldirmoqchimiding, ha? Talab qilganim yo'q-ku, bolam. O'zimni ham chalpay qilib ketishga sal qoldi. Gapini qara. Sen oshini oshab, yoshini yashagan odamsan. Seni bossa hech qisi yo'q. Ammo meni olib qolsa, seni bu bezriyot qizingni kim oladi? Bu qotir eshki kimga kerak, ha? Fele kursun bolam, sen ne kattanı bilesen, ne küçükünü. Sen gökşegen çalları alla kaçan ayağını tençege tıkayıp, huzur kılıp yan başlayıp yatıp da.
Sen hiç baloga yaramasan ham, barbir oylikni olib o'tiribsan. Oy, bu oyliklar qayoqdan kelyotganini bilayapsanmi, ha? Hammasi men tufayli, men. Katta kichikni bilmaganim shumi? Bo'ldi, bo'ldi bolam. Nima qilay tag'in? Bo'ldi bolam, bo'ldi. O'tgan ishga salovat. O'tgan ishga salovat. Sağ. Sağ, zaqchalar. Qish vaqti keladi shekilli. Uchib ketishga cholanishyapti. Bro, tinchini buzsa, ularni joni chiqib ketadi. Yo'q. Kim tinchini buzayapti ularni? Oy, safsata gaplaringni chol. Nima demoqchisan shu bilan, a? Seni zaqchalaringni tinchini buzmayin deb, qarag'ayni ham kesmayinmi? Shoh shabbaga ham tegmayinmi? Oy. Hozircha bu yerlarni egasi men bo'laman. Men. Sen cholni miyang achib qolgan. Kallai sahardan otni egarlab, bolani maktabga olib borasan. Peshindan keyin yana maktabdan olib kelish kerak deb ot yugurtirasan. Bu yetimchi tufayli bekordan bekorga joningni xalaq qilib yuribsan. Oy, maktabga kechikib borsa biron narsa bo'lar ekanmi, a? Bola darsga kechiksa, men qaysi yuzim bilan o'qituvchiga qarayman? Oppa! O'qituvchidan xijolat tortarmish. Oy, senda miya qolgan emas. Kim bo'pti o'sha o'qituvching, a? Bitta paltani 5 yildan beri kiyib yuribsiz. Mana shahardagi o'qituvchilarni o'qituvchi desa arziydi. Boshliqlarni ham saxt sumbatlari boshqacha. Ey, mashinalarda kayf safo qilib yurishlarini aytmaysanmi? U yoqda izzat hurmatni ham odamlarni amaliga qarab qilishadi. Amali kattakonni hurmati ham katta. Xudo urgan bizni yillarda 50 so'm, juda zo'r kelsa 100 so'm berib yog'och oladi-yu, yana ustingdan shikoyat ham yozadi. O'ras qo'l poraxor, falon, pismadon deb nomingni bulg'aydi. Yana biz hammamiz shohli ona bo'g'i bolalari ekanmiz. Hammasi bekorchi gap. Ona bo'g'ing bo'lmagan safsata. Naslimiz bir bo'lsa, bir ting uchun bir-birimizni go'shtimizni yemas edik. Oy. Ilgari zamonlarda odamlar bunaqangi gaplarga ishongan. Bunaqangi ertaklar endi ketmaydi. Yosh bolalarga aytsang bo'ladi bunaqangi ertaklarni. Qani, qani kel ishlay bolam. Qani, qani ko'tardik. Kel, ko'tardik, qani. Qani endi shaharga ketishni iloji bo'lsa ekan. Bu tog'u toshiga ham, o'rmon u yog'ochiga ham, bu la'nat bezuriyot xotinga ham, sen miyasi achigan cholga ham tupurardim-u, yemmas qilgan ot tak kechinglab yurardim. Biror shaharli olibdi qizga uylanib ham olardim. Nega o'ylanmayin? Ha, demay, bola chaqalik bo'lardim. O'g'limni yuristlikka o'qitardim. Qizimni esa. Qani endi mana shu kunlar tezroq kelib qo'ya qolganda edi. Ko'plarni adabini berib qo'yardim, ha. Nima balo? Nega bu saqchalar meni boshimni ustidan kir kapalak bo'lib ucha boshladi? Qani endi? Qani endi qo'limda plemot bo'lsa edi, ha? Qayoqqa? Qayoqqa? To'xta, to'xta. To'xta, to'xta bolam. Pastlikda jarlik bo'l. Men yolg'iz o'zimni eplay olmayman. Shunga yetmaydi bolam.
Anayı korcu. Bugün keçkırın presepli maşine keledi. Kanı yeplemeyi korcu, onanını korsataman çoğum. Nama uçan. Nama uçun men yarık kunnu kormas eken manu. Boşkalar ayşu işret kılıp yürer eken. Eh, menin istagimçe kurulmagan bu lanatı dünya. Astın üstün bolsun. Otsun ot. Geldi. Oh şahli evliya ana bug'i. Bizni sen baloyi qazodan qutqarding. Ko'rdingmi sen ularni? Shohli ona bug'imizni bolalari bular. Ona izorimiz yana qaytib keldi. Ko'rdingmi ularni? Ko'pam javramasa siqchol. Otni abzalini chiqar. Ona izorimiz shohli ona bug'i. Bizni o'rmonga qaytib keldingmi? Şahli ona boğumuz bizni unutmaptı. Bizni günahımızı afu etti. Ay samay ol. Canımga ham tegdin. Ozingni ku miyang açıgan. Endi başkalarını ham miyası açıgan. Meni ahmaqona gaplarimga ishonat deb oylaysan mı? Xudo haqqi o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bo'g'i edi. Voy bolam, nohotki sen uni ko'rmagan bo'lsang. Sen ham ko'rding-ku bolam. Faraz qildik ko'rdim. Uchtasi deb etib o'tganday bo'ldi, xo'sh. Ana shundoq degin. Men ham uchtasini ko'rdim shekilli. Oy. Kelgan bo'lsa kelgandir. Bog'i bo'lsa bog'idir. Bog'i kelgan bo'lsa nega endi quvonishimiz kerak ekan? Demak, ular davom ortidan kelgan. Tog'ning narigi tomonida o'rmonlarda hali ham bog'i bor deyshadi. Oy. Kelsa kelibdi-da, bizni nima ishimiz bor? Balki bizda yashab qolishar-a? Qani endi qolishsa. Bas. Ketdik. Shoshma. Shoshma o'ros. Esimdan chiqa yozibdi. Bolani olgani maktabga borishim kerak. Darsi allaqachon tugagan. Xo'sh. Nima bo'pti? Nima qil deysan? Jahli chiqmasini bo'tam. Yog'ochni shu yerda qoldirsak. Sen uyinga borib ovqatlanib kelguningcha men ham maktabga borib bolani olib kelaman. Keyin yog'ochni birga olib ketamiz. Shuni o'ylab topguncha ancha bosh qotirdingmi deyman, chola? Yig'lab o'tiradi-da bola paqir. Yig'lasa nima? Bola yig'laydi deb ishni chala qoldirib ketaymi? Qani yor. Yorish. Yo, borishim kerak. O'ras. Bormasam bo'lmaydi, o'ras. To'xta. Qayoqqa? Maktabga. Maktabga? Bolani olib ketyapman. Shoshma. O'ras. Shoshma deyapman. O'ras, bolagina. Bolasiqqa. Qani. To'g'ri. Ablah. To'xta. To'xta deyapman senga. Eh, mana endi seni taqsiringni beraman. Onangni ko'rsataman. Keling, etigingizni tortib yuboraman. Qoch.
Yo'qol. Tinchlik o'zi. Nima gap? Nima bo'ldi yana? Qotir echki. Samovar qo'yib yo'limga ko'z tikib o'tiribsanmi hali? Qana, ichkariga kir. Yo'q. Kir deyapman ichkariga. Yo'q. Kir! Nima yana yo'qol qizimda. Tekizni bosing. Nima uchun? Nima uchun men kulfatda yo'q? Ular farog'atda yashash kerak ekan. To'ydim. To'ydim bu turmushdan. Bundan ko'ra o'lganim yaxshiroq. Qo'ying. Qo'ying yig'lamang. Qani yuring. Yuring biznikiga. Qo'ying yig'lamang. O'zi nima gap? Ha, billah yemosh. It qutursa egasini qopar ekan. Nima gap bo'ldi senga, O'rasqul? Cholimga nima bo'ldi? Nima gap? Cholingni o'zidan so'ra. Oy ozdan chopamagan odam bir taniga o'zgardi qoldi. Hammasi mana shu shumtaka nevarasi tufayli. Ketmay kelyapsan. Ha, arazgoy bo'laginam. Bilasanmi o'g'lim? Bug'ular yurtimizga qaytib kelishdi. Rostdanmi? Ha, rost. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Uch bosh. Uch bosh? Ha. Bobo. Balki shoxli ona bug'ni o'zi kelgandir. Balki avval bizni turish-turmushimizni ko'rib, kim bolalarni olib kelmoqchidir? Ha, bobojon? Ehtimol, ehtimol. Kim biladi, balkim taxmining rostdir. Shohli ona bo'g'ini o'zi kelgan bo'lsa ham ajab emas. Bobojon. Jon bobo, hozir bora qolaylik, yuring. Siz bug'larni ko'rgan joyingizga boramiz. Juda-juda ko'rgim kelyapti. Jon bobo, yura qoling. Yuring. Ular bir joyda tek turmaydi-da, chirog'im. Biz-chi, bobojon? Ularni izlab boramiz. Topkunimizcha boraveramiz. Ularni qorasini ko'rdikmi? Bo'ldi, darrov qaytardik. Jon bobo, yura qoling, yuring. Juda ham ko'rgim kelyapti, jon bobo. Bolasan-da, bola. Negadir ko'nglim g'ash. Nima hodisa bo'lishi mumkin? Sho'rlik qizim bekayni yana kaltakladi bizni. Mana qara. O'g'lim, sen biroz o'ynab kelgin. Men hozir kelaman. Hozir kelaman. Zo'r bo'lsin. Yog'ochni suvdan olish kerak. Zumrasidan boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Boshqa tashvishing yo'qmi? Undan ko'ra qizingdan kirib xabar ol. Guljamol uyga olib kirib ketdi. Tumsa qizingni yeri qo'ydim deb uydan haydab yubordi. Nima qilay? Haydasa haydar. Hali shunaqami? Sen o'zing kim bo'lding? Qizlaringni tarbiya qilolmay bevosh qilib qo'yding. Endi nevarangni o'qitib amaldor qilmoqchimisan? Amaldor qilib bo'psan. Senga kim qo'yibdi odamlar bilan gaplashishni? Ko'rpanga qarab oyoq uzat. Bilib qo'y,
Tümse kızını ostonadan o'ga qo'ymayman. Kechiras. Hozir ichkariga kirmay qo'ya qoling. Yig'lab o'tiribdi. O'rasqo'l rosa keltakladi. Endi birga turmayman deyapti. Beke sizni qarg'ab o'tiribdi. Go'yo hammasiga siz aybdor emishsiz. Ha, ko'rdingmi? O'z qizing ham sen didoringni ko'rishdan bezor. Uf, shu Said Ahmad ham tezroq kela qolmadi. Shu savil qolg'ir yog'ochni birgalashib nar yoqqa o'tkazib qo'ysa-ku, olam guliston bo'lgan bo'lardi. Gap yog'ochda emas. Kelaveram. Odamlar bilan muomala qilishni bilmasang, hech bo'lmasa og'zingni yumib yur. Sen-ku uni qo'l ostidagi odamsan. Oylikni ham uni qo'lidan olasan. Ozmi ko'pmi, har oy tomib turibdi. Hey, bor. Nima ekib yursa hammasini qil. Menga qara. Cho'ntagingda puling bo'lmasa, xolinga maymunlar yig'laydi. Bor deyapman, nega serrayib turibsan? Bor. Qayoqqa? Nima qilasan tayoqni? Sensiz ham ishim bitadi. Meni ishimga bo'lak burningni tiqma. Sening bu yerda keraging yo'q. Men seni ishdan bo'shatdim. Endi tort toboning qibla. O'rasqul. O'ras. Nima bo'ldi senga? Amma. Hammalaringga ming la'nat, ming la'nat. Endi qarigan chog'imizda qayoqqa boramiz? Endi nima qilamiz? Nima qilamiz? Voy sho'ram. Ey Xudo, men sho'rlikni ola qol. Faqat shu baxti qora qizimga bittagina farzand bersang bas. Uni ahvolini ko'rishga toqatim yo'q. Bittagina tirnoq bersang bo'ldi. O'zing rahim qil, egam. Hayot nega bunaqa ekan? Nega ba'zilar yomon, ba'zilar yaxshi? Nega ba'zilar baxtli, ba'zilar baxtsiz? Nega shunday odamlar borki, ulardan hamma qo'rqadi? Nega shunaqa odamlar borki, ularni hech kim nazar pisand qilmaydi? Nega birovlarni bolasi ko'p, birovlar bolaga zor? Ba'zilar birovlarni maoshdan mahrum qilishi mumkin. Ehtimol, eng katta maosh oladigan odamlar eng yaxshi odamlardir-a. Mana meni bobo eng kam maosh oladilar. Shuning uchun ularni hech kim nazar pisand qilmaydi. Qanday qilsam ekan meni bobom ham ko'proq maosh oladigan bo'lsalar, Shunda mana shu o'rasqul ulardan hayqarmidi? Ye, ha? Senga nima bo'ldi? Ahvollar qalay? Salom. Nega kech qoldingiz? Hali shunisiga ham shukr.
Bu shaharga kelib yo'lovchi mashinalarini kutdim, kutdim. Qani endi birontasi o'tib qolsa. Hech bo'lmasa shu Ilixsoyga yetib olsam ham mayli turdim. Xayriyat mana bular yog'och olib ketgani kelishayotgan ekan. Mana birgalashib kelaverdik. Qani kelaveringlar, kelinglar, keling. Qani, keling, keling, keling. Keling. Qani keling. Shahar havosi boshqa yer, bu yer havosi boshqa. Ha, albatta, albatta, keling, keling. Qani do'stlar, kiraver. Salom bolakay. Salom. Xo'sh, O'rasxul uydami? Uyda. Sal tobiq ochganroq. Qosori bo'lib yotibdi. Iya. Ha, biz hozirni boshni tuzatamiz-a. Tashib tortmanglar. Meniki tunat qolasizlar. Qani, shundaymi? Ha, mayli, mayli. Qani, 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 qani. Salom avaka. Salom. Menga qara. Nega bir o'zing o'tirsan-a? Bu qo'rqmaysanmi? O'rmonga qorong'i tushib qoldi-yu, a? Nimadan qo'rqardim? Avaka, mashinangiz qanaqa? Katta mashina. Pritseplimi? Ha. Yangimi, eskimi? To'rg'ildiraylik bo, olti g'ildiraylik ma? Obbo bolakay, to'rg'ildiraylik, lekin yap yangi. Birgalchi avaka, biz o'rmonimizga g'ildiragi kattakon, o'zi xuddi burnini kesib tashlagan deb mashina kelgandi. Ular josni qidirib yurishgandi. Josni deysanmi? Men halicha bironta ham josni ko'rgan emasman. Nima qilasan josni? Men o'zi iziga tushib ishlab olardim. Obbo bolakay, hali yoshlik qilasan bunaqangi ishlarga. Men chavaka, mashinalarga ham, shoferlarga ham ishqibozman. Xo'sh, nega? Ular ham yaxshi, ham kuchli, ham tez yurar. Unday ke mashinalarda o'qish bo'y, benzinnikida kattiradi. To'g'ri. Chavaka, shoferlarning hammasi shoxdor ona bug' bolalari. Nima nima? Shoxdor ona bug' deganing nimasi? Voy, nohotki shoxdor ona bug'ni bilmasangiz. Yo'q, eshitmaganman. Siz o'zingiz kimsiz? Kim bu bolasiz? Ha, kim bu bolasi bo'lardim? Hey, otam bu bolasi-da. A, ular kim bu bolasi? Ular ham otasini bolasi. Ularchi? Ha, ular ham otasini bolasi. Undan keyingi, undan keyingi, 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 oxirgi ularchi. Ha, undan keyingi, keyingisimi? Haligi Men qara bolakay. Ha, bu gapni lamonda cho'zaversak, savol javobimiz ozangacha ham tamom bo'lmaydi-ku, a? Yo'q, mana men chavaka. Shoxdor ona bug'i bolasini, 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 bolasi bo'laba. Kim aytdi senga buni? Bobom aytdilar. Menga qara, sen ham boboyni tushunmagansan. Sizga yetti pishti nomni esdan chiqarmadi, aytishmaganmidi? Yo'q, nima kerak ekan bu? Odamchi, odam yetti pushtini esdan chiqarsa, odamgarchilikdan chiqadi, deydilar bobom. Qanday qil chiqarkan? Chiqarkanda. Men qara. Gapinga tushunmadim axir. Bobom aytadilarki, yetti pushtini unutgan odam hech qanday harom ishdan xazar qilmaydi. Nevara-evaralari ham hech qachon uni eslamaydi. Hech kim ezgulik qilmaydi, chunki baribir bolalari buni bilishmaydi, deydilar. Bu bobong juda ham antiqa odam ekan, va? Lekin seni kallang joyida. Quloqlaringni qara, xuddi har xil tovush ilib oladigan lokatorga o'xshaydi-ku, a? Menga qara. Bobong omon odam ekan. Biz hozir kosmosga uchyapmiz, sen bo'lsang ona bug'i deysanmi? Menga qara. Katta bo'lgan hammasini o'zing tushunib olasan. Unaqa demang. Meni bobom juda ham yaxshi odamlar.
Şohtar ona buğu geldi. Şohtar ona buğu. Babamı gelemez. Seni cüde. Cüde yakış göremez. Kuptan beri. Yolunge kustuki batırgendik Şohtar ona buğu. Senden utanıp sorayım. Peki oğlum gel. Şohlarında beşik alıp gel. Şimdi kılgın ki babam yığlamasın. Uras kulama ki peki kolanı vurmasın. Ular farzand korsun. Men hammalarını yakış koraman. Fakat şohlarında beşik alıp gel. Beşik alıp gel. Baba. Babacan, buğular geldi, buğular. Bar. 12 yıllık kadırdan dostmuz Kokatay. Bilemen dostum bilemen. Men senden hemişe minnettarman. Sen tüfeli mene imaret saldım. Bittiyemez. Doğru. Bittiyemez. Tonguş oğlumge hem uy saldım. Ha? Bana şimdi kiçkini, rüzgarını böleği kılıp çıkarmak için ben. Şunun için hem seni aldığına geldim. Ey dostum, dostlarsız hayat geçirici de kıyım bulup kaldı. Şimdi bitti işini tüketip, ayağını mundak çözemen sen ikinci çıkıp aladı. Ey dostum, hayat geçiriş sensiz cüda maşakkatli bulup kaldı. Rahmat. Kulluk, kılgen yakşiliklerimini unutmaganın üçün ham kulluk dostum. Bilesem dostum, Xudo xohlasa, men seni buyruq qoqtiga chaqiraman. Ana o'shanda bir otamlashaylik. Kulluk, chaqirgan yerdan qolmaymiz. Çakırmaganga bormaymız. Aytsan albatta boramız. Aytaman dostum. Dasturxoningni ko'p ko'rganman. Lekin men hozir boshqa narsani o'ylab turibman. Qorong'i tushguncha kutib tursang-ku. Qorong'i tushishi bilan yo'lga chiqsang, qalay bo'larkin? Durust. Savxozdan sekin balantırmay o'tib ketsang bo'lgani. Birontasini ko'zi tushib qolsa bormi? Gaping ma'qul. Lekin hali qorong'i tushishga ancha bor. Shu sekin yo'lga chiqsa-ku, agar tasodifan birorta militsiyami boshqasini ko'rib qolgunday bo'lsa, men ham shuni aytaman-da. 100 yil iş bilan yursang, bitti ham itga duch kelmaysan. To'g'ri. Agar bir marta yog'och ortib o'tsang, bas qo'lga tushasan. Juda to'g'ri. Ey, o'zi hamisha shunday bo'ladi. Ey, shunday do'stim. Xo'p. Bo'lmasa men borib aytay. Mashinani u yoqiga qarab yo'lga tushishga taraddud qilamiz. Xo'pmi? Hop dostum. Hop aman bu. Mana endi Kokatoyni jaraq-jaraq puli ham bizni ham yonga o'tadi. O'rasqul. Oğlum, meni kechir. Senga yog'och otishda ko'mak bera olmadim. Uzur,
Senden otunu sorayman. Kızım gece yabırkıma. Kan yerden nabire korsam. Nabiremle yeri tavuşunu eşsem, olsam armağanım yoktu. Nabirem Nurgazı kişe meydattan tabu kaçıp geldi. Mana bu yağaçke kelgenlerini cönetey. Keyin sen bilen alakı da gelpleşip koyamam. Beni geçir, beni geçir. Orozkul, tanımda canım barıca senge hizmet kılaman. Sen fakat... Ahir oyağımge yıkıldın ki ha. Afsuski amalım küçükte. Bolmasa senden kattalarını ham, adabını berip koyardım. Senden uluğlarını ham tız çoktırardım. Tız! Kanı? Kanı endi bir oyağımını opçı. Ne ma? Op! Buğular! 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 Oy! Ay nega bakırsan? Buğular! Nega çakırsan? Kayarda payda bol işte ikin ha? Oy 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 canavarı sivrisini kara. Çerisige sığmaydı ya. Vay vay vay. Yürüşüge kara yürüşüge kara. Kuda hakkı. Kara mülakasını umurum büyüğün abi olup birinci martı görüşüme. Orasın abi bunlar kayardan geldi ikin ha? Kayardan bulardı. Hayvanat bağıdan kelgen gökşeydi. Davamlı ortadan nergi tamamdan kelgen. Umrida hiç kim ularını kurkutgeni yok. Şunun için korkunlu meligini hem bilmeydi. Kani endi hazır mıltık olsa. Kuştu hem 200 kilo keler ki ondan kem kemeydi. Anlamadı değil. Doğru. Yesin köydeme Seyit Ahmet. Ularını avlaşmanı getirgen. Ay. Başkalarına akıl örgütmesen hem buladı. Av mankılıngan olsa oz köyde mankılıngan. Bu yerde kiyik bulmaydı. Şunun için biz cevap veremezmiz. Şundun mu? Oy! Kanı maşinanı arka tamamına alıp geçe! Bor, bor! Komana hocam! Kanı bir akıllı! Bor, bor! Haydi! Kursana, kursana! Nege karap durup sallar? Hadi hocam! Tez rağ, tez rağ! Buğular, ah şahli ona buğu, beni canımga ara kirgen, oraz kul bile beni yaraştırgen sen ozin sen şahli ona buğu. Hoy butam, hoy butam, mıltı bile ne bakmazsan, bunlarını açış mümkün emez. Sen menge akıl örgütmakçı bile yapsan mı? Bunlarını öldürüp bulmaydı akır, butam. Bizni tuprog'imizga o'z oyoq bilan yurib kelgan, o'rmalab kirgan, uchib tushgan hamma narsani pashshadan boshlab tuyagacha hammasi bizniki. Bu yerni xo'jayini men bo'laman. O'g'lim, o'g'lim, biz bu g'ularni asrashimiz, ardoqlashimiz kerak, o'ylab ish qil bo'lam. Bor, toshingni ter. Nima qilish kerakligini o'zim bilaman. Biz shohli ona bo'g'i avloddan bo'lamiz. Bizni bo'g'i boy dedilar. Bo'g'i boylar shohli ona bo'g'iga muqaddas jonivor deb qarashadi axir. Ye qo'ya bu sarsatalarni. Nima, turmaga tushmoqchimisan? Ha, bilasanmi, bu ertakning o'tgan zamonlarda haligi boylar kambag'allarni qo'rqitish uchun o'ylab chiqarishgan. Ye bu bo'lmagan gap. Astag'firulloh deb bo'lam. Astag'firulloh deb. Ol. Mana bu miltiqni. Bir vaqtlar ayiqni urib yiqitgan eding. Endi quruq qaytsang, onangni ko'rsataman. Seyit Ahmet, Seyit Ahmet. O'zing ota qol, o'zing ota qol bo'l. Ye? Umrim bino bo'lib, men hali chumchuq otgan odam emasman. Bekorga bularni qo'rqitib qo'yaman. O'rmonga kirib ketsa, keyin qayoqdan topamiz? Bularni quv bo'larmidi? Dovon ortiga lip etadi, o'tadi ketadi.
qaysi kalla varam shunaqa o'ljani qo'ldan chiqarib yuboradi. Na, o'zing otib qo'y qo'y. Biz bo'g'ini o'ldirishimiz mumkin emas. Biz bo'g'ini o'ldirishimiz mumkin emas. Bu gunoh bo'ladi. Biz bo'g'i avlodidanmiz. Hali ham shu yerda turibsanmi? Meniku Orozqul ishdan qaydasa, men savxozga borib ishlashim mumkin. Lekin sen qarigan chog'ingda qayerga boradik? Qayerga? Undan ko'rasa o'zing otib qo'ya qol. Agar otsam, biz ona bo'g'isiz qolamiz. Bolam, keyin nimaga sig'inamiz? Hay oqsoqol, hali ham shu yerda turibsanmi, a? Menga qara. Agardachi Orozqul otgan o'qing yetib bormasa, o'naylini ko'rsatadi. Otib qo'ya qol. Meni kechir. Shohli ona bo'q. Kechir. Hey, hey yaşa. Hay yaşa çol. Hali ham o'zing tursa kelsa. Hay yaşa ol. Orozqul. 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 Men o'z xohishim bilan seni otganim yo'q. Avlod ajdodlar xotirasini o'z ixtiyorim bilan oyoq osti qilganim yo'q. Bu ishni men sho'rpeshona qizim va yakkayu yolg'iz nabiram tufayli qildim. Kechir. Kechir meni. Ona bo'l. Kechir. Daryolar bilan
dengizler ham bularga kamdan qilgan bo'lar edi. Kel, mana shu ikki norasidagi go'dakni ol bag'ringa. Ol, bular bu jirkanch dunyoni go'daklikda tark etsinlar. O'zlari ham o'zgalarga yomonlik qilmasin. Ol, ol bularni bag'ringa. Ol, ol bularni bag'ringa. To'xta! To'xta! Sabr qiling, mo'tabar. To'xta, yo'q. Masum go'daklarni chiqon mark qilma. Kimsan o'zing? Nechuk odamga o'xshab gapiryapsan? Men ona bo'g'i bo'laman. So'zlarimga tushungin deb odamga o'xshab gapiryapman. Aks holda tushunmasliging, quloq solmasliging mumkin. Xo'sh, istaging nima ona bo'g'i? Bolalarni joniga chaqirma. Ey momo, o'tinib so'rayman sendan. Ularni menga ber. Asen bularni nima qilasan? Odamlar. Odamlar meni egizaklarimni o'ldirishdi. Endi men bolalarim qurog'ida tog'u toshlarda kezib yurman. Bersang bola qilib olardim. Bularni boqish seni qo'lingdan kelarmi kerak? Albatta. Albatta o'qilayon. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Axir bular inson bolalari-ku. Ulg'ayib balohatga yetsalar sening bolalaringni o'ldirib qo'yishadi. Yo'q, yo'q. Bular ulg'ayishsa meni bolalarimni o'ldirishmaydi. Men ularga ona. Bular esa menga farzand bo'lishadi. Nahotki bular o'z aka-ukalarini o'ldirishsa. Hey, ona bo'g'i, ona bo'g'i. Sen odamlarni fir atvorini yaxshi bilmas ekansan. O'rmondagi hayvonlar yoqda tursin. Ular o'zlarining ham jinslariga ham rahm shafqat qilishmaydi. Baribir bu yetimchalarni ham o'ldirishadi. Nima qilasan bir g'amingni men qilib? Men bularni odamzod oyog'i yetmaydigan yuroq, yuroq yerlarga olib ketaman. Bolalarni joniga jabr qilma. Ey momo, o'tinib so'rayman sendan. Bularni menga ber. Men ularga mehribon, mushfiq ona bo'laman. Kelinlarim sizning ko'pligidan lorsillab turibdi. Bolalarimni xumora tutyapti. Xo'p, yoqma. Xo'p, yoqma, ulug' momo. Unday bo'lsa, mayli. Bolalarni olginu. Zudlik bilan bu yerdan g'oyib bo'lgin. Yetimchalarni olib, olis, olis ellarga ketgin. Ammo yo'l azobiga chidolmasdan o'lib qolsang, yoki qaroqchilarga duch kelib o'ldirib qo'yishsa, yoki mana bu inson bolalari seni qilgan rahm shafqating evasiga biron yomonlikni ravo ko'rsa, unda o'zingdan ko'r. Tashakkur senga. Tashakkur senga. Buyuk momo.
Babacan, men sizge ko'z tikib o'tiruvdim. Kecha ko'rgan bug'ularni sizga gapirib bermoqchi edim. Qisham yaqinlashib qoldi. Ular uchun o'rmonda xashak-bashak qoldirish kerak-ku. Qishig'imni yemaymizmi, bobo? Nima deyapsan? Bobojon, bularni asta-sekin o'zimizga o'rgatish kerak. Shunday qilish kerak-ki, ular qo'rqmasdan daryodan o'tib to'g'ri qo'rayga keladigan bo'lsin. Biz ularni qorni to'ydiramiz. Nima deyapsan? Bobo, ular nimani xushlarkin, ha? Bug'uni bolachasiga odam ketdan yurishni o'rgatish kerak, ha? Shunga erishsak juda g'alati ish bo'lardi. Unda men maktabga birga borardim. Birga borardim. Ha? Nimalar deyapsan, bobo? Nimalar deyapsan? Oy, Tobiz qochdim. Yo'q. Yo'q, yo'q. O'zim. O'zim shunday. Yo'q. Yo'q, o'zim, o'zim. Shunday. Boshim og'riyapti. Oqsoqol, men sizni juda ham yaxshi ko'raman-da. Az boroy xudo. O'z otamdan ham ortiq ko'raman. Buraqun bir marotaba bo'lib, bugun ziyofat, qozon ham bor, cho'rich ham bor. O'g'irligini qaraya. Bitta shohim o'zim yetishtiragram kelarkin-a. Shohmisan, shoh. Buna qayı. Tatlı gözne. Umrum bina bulur. Yeme gamba. Vay vay vay. Uzyan kuş mı sen kuş? Toychoqni go'shga o'xshatib ketdi. Biz anoyimi degan tog'da yashab turib shunaqa go'sht yemasak. Ey, olamda bizni turmushga o'xshagan turmush bormi o'zi? Shunaqa molchilikni ko'rganmisizlar? Qanaqa qilib bo'g'ini otdilaring? Gapirib beringlar. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi, ona bo'g'i? Axir bular inson bolalari-ku. Ulg'ayib balog'atga yetsalar, seni bolalaringni o'ldirib qo'yishadi. Bular qaysi? Meni bolalarimni o'ldirishmi? Men bularga ona, bular menga farzand bo'lsa. Nahotki bular o'z ajdodlarini o'ldirishsa. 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 Shohtarona bug'i, senda o'tinib so'rayman. Shohlaringda Bekay xolamga beshik olib kel. Shunday qilginki, bobom yig'lamasin. Uroz qolam aka, Bekay xolani urmasin. Shohlaringda beshik olib kel. Beshik olib kel. Bundan buyon bu yerlarni aslo makon qilmayman. Makon Yeah.
Neçoklik? Neçoklik mutluş iş kılışken mi? Kande kılıp düşündürse bolarken. Şahtaranı bugünü öldürken bu adamlarga. Kande ceza oylat topuş gerek. Kulübek. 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 Bular Şoktor onu bugünü öldürüşüptü. Kanı ular. Ana ular. Orınlarından kozgalmanlar. Kollarını kotar. Tur orınından razil. Rakım kıl. Öldürme beni. Devor tagiga borib tur razil. Sen o'limga mahkum bo'lgansan. Meni o'ldirma. O'ldirma. Devor tagiga borib tur deyman senga. Shohli ona bug'ini o'ldirganing uchun odamlarga beshik olib keladigan shohlarni qayirib tashlaganing uchun sen o'limga mahkum bo'lgansan. Qonxo'r. Meni o'ldirma. Beni bulan yok. Uzun çekti yalnız ben. Oğlumda beni hiç kimim yok. Ne oğlum var. Ne kızım. Sen konforsan. Sen korkaksan. Senge hatta ok ham hayır. Kim? Öldürme kulu kalelik. Lekin şu şartla. Brazil. Zudlik bilan bizni elimizdan ketsin. O'zining iflos oyog'ini bizning toza elimizga bosmasin. Bunday noqobil odamlarga bizni elimizda joy yo'q. To'xta. Biz senga oxirgi so'zimizni aytmoqchimiz. Shuni bilginki, sen hech qachon bola tirnog'ini ko'rmaysan. Sen shu darajada rasvo. Şu derecede yavuz adamsan ki, bu yerde katta kichik, hamma seni yomon ko'radi. Daraxt ham, o'rmon ham, hatto o't olan ham seni ko'rishga toqati yo'q. Sendan hazar qiladi. Ikkinchi marotaba bu yerga qadam qo'ysang, qani, jo'nanglar bu yerdan. Qanday qilib shu ablah bilan shuncha yil yonma-yon yashadinglar? Uyalmaysizlar. Bularni didorini ko'rishga boshqa toqatim yo'q. Shular bilan yashagandan ko'ra baliq bo'lganim ming marta afzal. Balık bulamanım. Süzüp gidemem. Ha. Balık bulamanım. Süzüp gidemem. Baba. Babacığım. Duruyuk. Duruyuk gidemez. Durak olayım. Babacığım. Boş yüzü kurtarayım. Bu men. Bu men ne verengiz mi babacığım? İşteyapsız mı bu mi? Gülübek kayıkta gitti. Demek gitip kaldım ha. Aydın. Gülübek kayırdı. Babacığım. Aytin, Kulübek kayırdı. Ben balık bulamam. İşte yapsız mı babacığım? Ha, ben balık bulup süzüp gidemem. Eğer Kulübek'ni görseniz, balık bulup süzüp gitkenim ne aytin? Ben balık bulup,
bana olup süzüp gittim. Salam. Salam ahkeme. Bu men mi? İşçaksan mı? Bu men. Bu men mi? Bu men mi? Chaqnab so'ngan yashin kabi hayot kechirding. Chaqmoqlarni samo chaqadi. Samo esa abadiydir. Bu talog'im. Sen bilan vidolashar ekanman. Sening so'zingni yana bir bor takrorlayman. Salom oq kema. Bu Myanmar.